Toshkent shahrida 200 million so'mga giyohvand modda sotishni reja qilgan shaxs Toshkent viloyati Bekobod tumanida ushlandi. Bekobod tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Toshkent shahrida yashovchi 1977-yilda tug'ilgan fuqaro tungi vaqtda Bekobod tumani istiqbol mahalla fuqarolar yig'ini hududida shubhali harakatlari bilan kuzatuvga olinadi va u xolislar ishtirokida tekshiriladi. Ko'zdan kechirish davomida uning qo'lida skotch bilan o'ralgan holda to'q yashil rangli vazni 1 kilogramga teng ekspertiza xulosalariga ko'ra gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlandi. O'tkazilgan suhbat davomida fuqaro gashish giyohvandlik vositasini Tojikiston Respublikasidan chegara aylanma yo'llar orqali yashirin tarzda olib o'tganligini ta'kidlaydi. Shuningdek, uni Toshkent shahrida 200 million so'mga sotish maqsadida tojikistonlik tanishi aytgan simyog'och tagidan olib ketayotganini ma'lum qilgan. Oybek postdan o'tganingda etasan. O'tdim, etdim, mashina o'tdim dedim. Keyin 90-chi stavbalarni qarang, 90-chi stavbalardan o'tishim bilan menga aytgan. 90-chi stavbadan o'tdim. Keyin qaysi stavba dedim, qaysinga bor edim. Ketun borurgin dedi 95-96 ekan. Keyin oxiri 99 dedi. Men o'tib ketdim birinchi marta. Ketdim, keyin qayilib keldim. Qayilib keldimda 99-chi stavbani oldiga shunday o'tib tushganimda shunday. Nima bor dedi aytdi. Chars bor dedi. Chars bor. Hozirda holat yuzasidan ushlangan shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda.